iblis saltanati 3 kitob 21 trek o'zlari otgan o'qning ovozidan o'zlari cho'chib ketgan solining ikkala yigiti ham bir biriga qaradi vaziyat og'ir edi buning ustiga juda qisqa muddat ichida biri ketib o'rniga boshqasi kelayotgan sheflarning ham fe'li turlicha istalgan paytda ularning qarorlari o'zgarishi yo'q joydan bahona topishib to'g'ri kelgan odamni qurbonlik qilib yuborishi hech gap emas bir necha soat avval hozirgina otib tashlangan yigitlar bilan salom salomalik qilishgan hatto quchoqlashib ko'rishgandi endi xuddi ashaddiy dushmanlaridek otib tashlashdi biroz fursat o'tib o'zlarini ham boshqalar xuddi shu kuyga solmaydi deb kim kafolat beradi hech kim nishon dedi qoruvli sochi tap taqir qilib olingan yigit sherigiga bizsiz ham samandarning ishini to'g'irilab qo'yishibdi qara ko'chada moshinalar to'xtayapti hali zamon musorlar ham kelib qolishadi issig'imiz borida juftakni rostlaylik borib shefga hammasini tinchitganimizni aytamiz e dedi ko'zi olayib ketgan nishon katta yo'l tarafga qo'lini cho'zarkan mentlar hid olishga ulgurishibdi bizni postavka qilib uchun yuborishgan qochdik darhaqiqat ikkita militsiya mashinasi ular turgan tarafga burilgan edi ikkala yigit ham birdan o'zlarini jiydazor ichiga urdi ular shunchalik qo'rqishgandiki yuzlarini tirnab ketayotgan shoxlarga ham e'tibor berishmasdi samandar bilan uning mashina boshqargan shotirini tez yordam mashinasi ortishib ko'kraklariga temir eshitgichlari orqali quloq solgan do'xtirlar ularning hali tirikligini militsionerlarga aytishdi va tezda kasalxonaga olib ketishdi oradan to'rt soat o'tgach samandar o'ziga keldi uning boshi ikki joydan yorilgan yara unchalik xavfli bo'lmasa da qattiq urilish natijasida samandarning miyasi chayqalgan va hushidan ketgandi o'ziga kelishi bilan u eng avval mashinalar to'qnashuvini xotirladi volgani dilorom boshqarib kelayotgani yodiga tushdi va tepasida turgan do'xtirdan narigi mashinadagilarga nima qilibdi deb so'radi hech narsa javob qildi o holatli kishi u mashinada birorta ham odam yo'q ekan avariyadan keyin juftakni rostlab qolishgan bo'lsa kerak xudoga shukur deb yubordi kutilmaganda samandar tanarmidingiz ularni so'radi doktor ha e yo'q bilmayman uxlab qolgan ekanman to'qnashganimizni elas elas eslayman ishqilib hech kim o'lmaganmi sizlarning mashinalaring yonida do'xtir gapini oxirigacha yetqazolmadi palataga uch kishi kirib keldi ulardan biri militsiya kiyimida edi yelkasidagi pagonida ikkita katta yulduz samandar shundan bildiki podpolkovnik shapka ostidan uning oppoq sochlari ko'rinib turar yuzini ajim bosgandi ko'zlari esa qisiq qoshlari qalin samandar uni qayerdadir ko'rgandi biroq hadeganda eslayolmadi lekin ko'ngli xotirjam tortdi o'ziga keldimi shovoz so'radi u do'ktordan vrach bosh silkib tasdiq ishorasini qildi tinmasang tinasan deb bekorga aytishmagan dedi militsioner va stolni samandar yotgan kravatning yonginasiga qo'yib o'tirgach xo'sh boshing og'rimayaptimi deya bemordan so'radi ozgina dedi samandar jilmayishga urinib bo'lmasa hali ko'p og'riydi og'rishiga yordam beraveramiz hali so'roq qilishga doktor podpolkovnikning so'zini bo'lib gap boshlagan edi militsioner unga o'qrayib qaradida siz bemalol borib boshqa kasallarni ko'ravering bunga jin ham urmaydi dedi <laughs> noiloj qolgan vrach bir bemorga bir bevaqt kelganlarga qaradida palatani tark etdi nima bo'lganligini o'zing aytib berasanmi yoki bizni so'rashga majbur qilasanmi har qalay aqlli bolaga o'xshaysan suro qanday bo'lishini yaxshi bilsang kerak sizning o'rningizda bo'lganimda dedi samandarm yig'ida kulib avval o'zini tanishtirgan bo'lardim to'g'ri qara kallang qanday ishlaydi anvar aka deyaverasan meni har qalay yoshim senikidan katta senga o'xshagan marazlar bilan bir necha bor gaplashganman tilingiz navotdan ham shirin ekan qoyil maynavozchilik qilmay nima bo'lganini bir boshidan gapirib ber faqat tez bo'l nervinnы bo'lib qolganman yana hushingdan ketqazib qo'yishim mumkin menimcha adresda adashganga o'xshaysiz quyonning menga qarindoshlik joyi yo'q shunaqa de yigitlar darrov buning qo'liga kishan solinglar atdelga borganidan keyin minilgan eshakday yuvosh qilib qo'yamiz garchi samandarning umrida militsiyaxonaga ishi tushmagan esada addel degan joyda nima karomat ko'rsatishlarini yaxshi bilardi u yerda it ham gapirib yuboradi nimalarni aytayin dedi u birdan rang quti o'chib uch kishining otib tashlanishi ikkita mashinaning avariyasi qolganini o'zing yaxshi bilsang kerak har qalay tildan xudo berganga o'xshaydiku o'rtoq komandir to'g'risini aytaman biz to'rt kishi dam olgani ketayotgandik ro'paramizda volga paydo bo'ldi u juda tez kelardi qochishga yo'lurmadik qarsillatib urdi keyin men o'zimni yo'qotibman bori shu agar otib tashlasangiz ham boshqasini bilmayman keyin deydi de u ko'z yoshga to'lib kimlar o'libdi ikkita sheriging yana taksichi nega deydi ovozi qaltirab samandar kim kim o'ldiradi biz qalin o'rtoq edik qo'y og'zidan cho'p olmagan bechora kim bilan qalin o'rtoq eding o'lganlar bilanmi yoki o'ldirib ketganlar bilan anvar tursunovich shunday dedida o'tkir nikohini samandarga qadadi shu paytgacha u qanchadan qancha jinoyatchilarga ro'para bo'lgandi ularning orasida o'ta firibgarlari har qanday sharoitda ham gapini yo'qotmaydiganlari ne ko'yga solsang ham qilgan xunrizliklarini bo'yniga olmaydiganlari bor edi ammo hech biri jazosiz qolmagan albatta yuqoridan maxsus og'zaki buyruq kelib qamalmay qolganlari ham bo'lgan ularning bittasi sher edi har safar shunday buyruq olganida uning butun vujudida og'riq turardi go'yo xo'jayinlarining qilgan ishlaridan g'azabi qo'zirdi hatto bir necha marta buyruqni bajarmagan lekin jinoyatchi baribir ozodlikka chiqib ketgan chunki bunaqangi paytda ish boshqa tergovchiga o'tqazilardi unga hayfsan e'lon qilinardi albatta boshqa ish boshqa sabab tufayli bir safar hatto ishdan ketishiga ozgina qolgan o'sha paytda u nima qilaman jonimni jabborga berib yuravermaymanmi boshqalarga o'xshab degan xayolga borgandi biroq ko'p o'tmay avval qanday bo'lsa yana shu ahvolga tushdi amalga ko'tarilishdan ham to'xtadi qaytanga orqaga ketdi mana hozir garchi yoshi anchaga borib pensiyaga chiqish arafasida unvoni polpolkovnik kelsada lavozimi bor yo'g'i bosh tergovchi edi samandar garchi so'zamonligi o'zini bechora sifat ko'rsatishi bilan ustani darvoqe anvar tursunovichni kasbdoshlari shunday deb atashardi chalg'itishga urinsada hech vahoga erishmagan balki o'zining qanaqa odamligini ko'rsatib qo'ygandi bozorov dedi anvar tursunovich o'qishni yaqinginada bitirib uning bo'limiga ishga kelgan yigitga doktorlarga ayt ukol pikolini qilsin keyin buni tezroq olib ketamiz qolganini biz davolaymiz samandar ilk marotaba ikromning o'rni bilinganini sezdi ha agar ikrom bo'lganida u militsionerlarga so'roq bermasdi qaytanga doktorlar yugurib yelib uning og'zidan chiqqanini muhayyo qilishardi shuningdek samandar solining sotqinlik qilganini ham angladi chunki boshqa odam unga qarshi borolmaydi nomard hatto yigitlarimni ham o'ldiribdi hayrudan o'tqazdi u musorlargayam o'sha sasigan boshqacha bo'lishi mumkin emas maraz bilardim bir kunmas bir kun tulqilik qilishingni lekin bu darajada past ketishingni o'ylamagan ekanman shohmay tur itlarning qo'lidan qutulib chiqay undan keyin holingga maymunlar yig'laydi mening qanaqa kuchga egaligimni hali bilmabsan Nayno laqabli yigit ikromga xizmat qilardi buyruqlarning hammasini soli orqali olardi sheyx qorasini ko'rsatmay ketgach uni hech kim eslamay qo'ydi bir muddat ajallanib yurdida so'ng o'z ishiga andarmon bo'lib barchasini unutdi shu <coughs> orada u amal pillapoyalarining ancha yuqorisiga chiqib olishga ham ulgurdi hozir esa soloning yana yo'qlab qolganini eshitgach naynov burnini jiyirdi o'zingga boshqa yugurdak topib ol agar yana bir marta bezovta qiladigan bo'lsang onangni uchqurg'onidan ko'rasan deya xayldan o'tkazdiyu lekin xabarchi yigitga hech narsa demadi Boyiz, soli, xam, ulgen, den, Dilaram, etken, ette, blan, shu bois soli samandarning haqiqatan ham o'lgan o'lmaganligidan bexabar qoldi dilorom rustamni so'roqqa tutayotgan paytda soli mashinada shotirlari bilan shu ko'chaga o'tayotgandi diloromning uyi yoniga qo'yilgan qorovul yigitlar so'roqsiz g'oyib bo'lgani uning asabiga tegdi g'azabi qo'zidi itdan tarqaganlar dedi u bo'g'ilib agar o'zim kelmaganimda svolichlar birorta bahona toparkanda adboy hammani yig'inglar shu mahal soli ko'cha boshida o'ziga tanish bo'lgan yigit bilan qiz kelayotganini ko'rib qoldiyu voqea boshqacharoq bo'lganini angladi nahotki boshliq bo'lish mening qo'limdan kelmasa degan o'y yashin tezligida xayolidan o'tdi chunki solining darajasidagi odam bunaqangi zumrashalarni yamlama yutib yuborishi kerak edi albatta uning nazarida shugina qo'lidan kelmayotgan ekan demaq boshqa katta ishlar to'g'risida og'iz ochmasa ham bo'lardi u qo'ynidan to'pponchani chiqardi va mashina rustam bilan dilorimning yoniga yetay deb qolganida oynadan tushirdi rustamning yuragi dukillab urar nimadir bo'lishini oldindan sezganidan o'zini qo'yarga joy topolmayotgandi anavi itlarning yonida tormozni bos o'q uzishim bilan gaz berasan dedi soliva o'zidan quvonib ketdi chunki bunaqangi qulay payt kamdan kam yuz beradi yigitning aniq mo'ljalga olsa buguncha ham yetadi qizni esa mushuk sichqonni o'ynaganda ming kuyga soladi jiguli to'xtashi bilan rustam diloromni quchoqladiyu u bilan birga yerga ag'anadi o'q ovozi ikki marta yangradi keyin mashina birdan tezlik oldi hmm, deya rustam yoniga ag'darildi og'riq zo'ridan uning ko'zidan yosh sizib chiqdi umri bino bo'lib biror marta ham qiz bolaning yonida hatto kichkinaligida maktabda endi borgan kezlari ham aslo yig'lamagandi hozir esa mutlaqo kutilmaganda o'zi ham istamagan holda shunday bo'ldi og'riq tufayli shu kuyga tushdi deyishimiz ham nojiz nojoiz edi chunki u hech narsa qila olmay qolganidan shunday ingrab ko'zidan yosh chiqazib yuborgandi nima bo'ldi deya shosha pisha o'rnidan turgan dilorom birdan rustamning asta sekin qonga belanayotgan ko'ylagiga ko'zi tushdiyu voy degancha baqirib yubordi ko'zidagi ikki tomchi yoshni artishga ulgurgan rustam o'rnidan turishga harakat qildi biroq uddasidan chiqolmadi og'rig'i kuchlilik qilib afti burishdi otib ketishibdi ku otishibdi ot deb baqirdi dilorom qaltirab nima qilamiz odamlar odamlar yordam beringlar yordam jim jim dedi hansirab nafas olayotgan rustam hech kim eshitmasin o'zim o'zim o'rnimdan turaman hozir mana mana bunday u bir qo'lini yerga tirab qaddini tiklashga urina boshladi dilorom uning qo'ltig'iga kirdi hamda rustamning oyog'idan oqayotgan qonga nigohi tushib yig'lab yubordi qizning ovozini qo'shnilardan ikkitasi eshitgandi lekin tezda chiqmasdan darvozalarini qiya ochishib avval mo'ralashdi so'ng bir yurak yutib chiqdi qo'shnilarining darvozasiga ne bir umid bilan qarab chiqayotgan dilorom darrov uni ko'rdi mo'tabar xola mo'tabar xola skoriyga telefon qiling skoriyga iltimos deb baqirdi hayajon bilan biroq shu lahzadayoq qo'shnisining basharasi qahrli tus oldi jonimizga tegib ketdinglar senlarning dastlaringdan tinchgina yashaymizmi yo'qmi hali biroving o'lasan hali bittangni otishadi boshqa bittang o'ynashing bilan kelasan senlarga qo'shni bo'lganimizga aybdormizmi uyat degan narsa bormi hey seni tqanonangniyam azaldan buzuq oila edilaring shundayligicha qoldinglar yana basharangni bosgkurning yordam so'raganiga o'ylayman yordam kerak bo'lib qolganmish bu yer yutkurlarga deya shang'illashga tushib ketdi uning qarg'ashidan ruhlangan ikkinchi qo'shni ham ko'chaga chiqdi avval hamsiyasining gapdan to'xtashini kutib turdi mo'tabar xolaning og'zi tinishi bilan u boshlab yubordi qarg'ashni baqir chaqirib boshqa qo'shnilarga ham ko'chaga chorladi biroq ular nima gapligini bilolmay sayrayotgan qo'shnilariga qarashdi bir muddat uning shag'inlashini eshitib turishdi va tezda gap nimada ekanligini tushunishdi biri menga nima hammasi qirilib ketmaydimi deb yana uyga kirib ketgan bo'lsa boshqalari ajoyibu g'aroyib yup tomoshani oxirigacha ko'rish ertasiga ishga borganida hamkasblariga zavqlanib xuddi bir xum tila topib olganday quvonib gapirib berish uchun qaqqaygancha turishardi ularning orasida har qalay mehri oqibatni biladigan uchtasi topildi butun umidi so'nib ko'z yoshi yuzini yuvayotgan tinimsiz qon yo'qotganidan rangi tobora oqarib ketayotgan rustamni quchoqlagancha uyi tomon sudrayotgan diloromning yoniga yugurishdi qiz ularning ko'makka kelganini ko'rganidan so'ng battar o'pkasi to'lib o'kirib yig'lab yubordi va yugurib ketdi Soli rustamning o'lganiga 100% ishonchi komil edi axir o'qi mo'ljalga aniq tekkanini o'z ko'zi bilan ko'rdi gazni bos deya baqirdi shotiriga hamda o'zi diloromning ustiga cho'zilib qolgan rustamga o'girilib qaradi kelib kelib men bilan o'ynashasanmi geroylik qilgan kelib qolganmidi ular 20 daqiqada qarorgohlariga kirib borishdi solining basharasidagi g'azab haligacha yo'qolmagandi negadir rustamni o'ldirish arzimagan ishday işte, tuyulib uni bevosita o'zi bajargani alam qilayotgandi yolg'iz o'zi bir xonaga kirib o'tirdi yuragi siqdi chidayolmadi shotirlarini yoniga chaqirdi ular bilan birga aroq ichdi so'ng qorovullikka ketgan yigitlarni eslab qoldi qani anavi itlar dedi shotirlaridan biriga haliyam yo'qmi ko'chada bittasining qo'li gipslangan kirishga qo'rqishyapti chaqir gunohkor ikki banda kelgunicha soli bir qadah sharob ichdi işte. kayfiyati ko'tarildi bundan keyin nima ish qilish to'g'risida biroz xayol surdi boshi egik yigitlari kirib kelganida esa yana g'azab otiga mindi senlarga nima degandim so'radi u labiga sigareta qistirib javob bo'lmadi qo'ydik gapingga deb survordinglarmi yo'q shef dedi gips ichida ham qo'li zirqirayotgan yigit og'riqni unutib uning shef degani soliga moyday yoqdi qani atrofida hech kim bo'lmasayu shu so'zni besh olti takrorlatsa kutilmaganda dilorom bilan birga kelgan yigit tashlanib qoldi bizni kaltaklar deb basharlaringni tutib turdinglarmi deb baqirib yubordi soli nima qilib senlarni atrofimga yig'ib yuribman u cho'ntagidan to'pponcha chiqardida sharaq shuruq qilib o'qladi xo'jayin aybdormiz dedi ajali kelganidan titray boshlagan gipsli yigitning yonidagi sherigi to'g'ri ayb o'zlaringda endi uni yuvish kerak qoon bilan albatta shundayyam yuvilsa ruxsat bering hozirning o'zida uyga kirib o'likni omorib ko'mib kelasanmi sensiz ham ishni qoyillatib bajaradiganlar bor bor deya soli atrofidagi boshqa shotirlariga g'o'ddayib qarab qo'ydi qonunni hamma esidan chiqarib qo'ygan qayoqdagi xizalaklar buzvorishdi bundan keyin ki kimda kim qonundan chiqsa mana bunaqangi bo'ladi ko'kraklariga temir panjaralari sanchilganidan keyin aybdor ikki yigitning ham ko'zi olaydi bir zum ranglari oqarganidan tik turgach gursillab yerga qulashdi agar yana kimda kim chizgan kim chizig'imni bossa itning kunini boshiga solaman bu itlarga kechqurun qabristonga olib borib ko'mib tashlanglar go'rkovga ko'proq soqqa beringlar ancha paytdan beri xizmatimizni qiladi bundan keyin ham unga ish topilishi mumkin ikkala murdani ham boshqa xonaga olib chiqib ketishdi so'ng soli yigitlarning hammasini to'pladi hatto darvozadagi qo'riqchi ham keldi anchadan beri jiddiy ishlar bilan shug'ullanmay qo'ydik dedi soli hamma yig'ilib bo'lgach cho'ntakning tagi ko'rinib qoldi samandarning yigitlari haligacha sariq ham olib kelgani yo'q dedi botir ismli past bo'yli qorachadan kelgan ozg'in yigit davrimiz keldi yig'lab qolay yig'ib qolaylik deb o'ylashayotgandi bugun kechqurun zavodda to'playsanlar birontasi kelmasa kallasini olinglar keyin menda bitta ideya paydo bo'ldi bilishimcha narxoz bilan yurfakta boyvachchalarning bolalari o'xisharkan lekin birontasi ham bizning doridan tatib ko'rishmagan deb soli yigitlarni birma bir qarab chiqdi soqqalarini qayerdagi qizlarga berish bilan ovora qiyshiq deya deraza yonida bir tomonga og'rib turgan shotirga yuzlandi u qushchalaringni sotishni bas qil nechta o'zi u'lar oltita javob qildi qiyshiq xo'jayiniga termilib короче ikki gruppaga bo'lasan shiltalariga o'xshab kiyinishmasin нормальны kiyintir institut oldiga borsinda bolalarni elintirsin boshlab tekinga chektirasan keyin o'z uz o'zidan uyining hamma soqqasini ko'tarib keladi o'qitingmi ok, aytganingizdek qilaman javob qildi qiyshiq irjayib chunki u birovlarni nasha chektirishga o'rgatishning piri edi soli qushcha deb atagan qizlarni ham u avval nashaga o'rgatgan keyin har tunda tanasini sottirib pul topish bilan ovora edi